Assalomu alaykum va rahmatulloh. Aziz hamyurtlar, biz Buxoro va Qashqadaryoga yo'l olmoqdamiz. Lekin avval iqtisod, keyin siyosat deganlardik. Dast avval nonushta qilamiz, keyin yo'lga chiqamiz. Qani bismillah. Boshladingmi? Ketdik bismillah. Olinglar. Qani. Ah, mashallah. O'zimiz qaymoq nonlarimizdan qo'ymasdan. Abdulla choy bormi? Qo'y subhanalloh. Choy ham o'zingga o'xshagan ekan-ku. Qani qo'ychi? Bismillah. Endi ichib boshlaymiz. Hozir bir hadis sharifni o'qib qo'rqib ketdim azizlar. Qarang, bir e'tibor bering, tafakkur qil, diqqat bilan eshiting. Habibimiz, shafoatchimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Kimki bir musulmonni yordamsiz tashlab qo'ysa, unga Allohning, farishtalarning va barcha insonlarning la'nati bo'ladi. Qiyomat kunida Alloh undan na farz va na nafil ibodatlarni qabul qiladi." Qo'rqinchli. Tasavvur qiling, bir musulmonni obro'si qadri haqida gap ketyapti, lekin biz qancha musulmonlarni yordamsiz tashlab qo'yapmiz. Lekin xotirjam ibodatlarimiz qilyapmiz, Xudo xolasa jannatga kiramiz deb, ro'zalar tutyapmiz, nafil ibodatlar qilyapmiz. Shu darajada musulmonga beriladigan yordamni qadri yuksakki, hatto uni oldida farz ibodatlar, nafil ibodatlar chetga chiqyapti. Bu tafakkur qilishga arzigulik hadis aytdilar. Qancha insonlar, qancha yaqinlarimiz, mahalla ko'y yor birodar, qo'ni qo'shni, yetim faqir miskinlarimiz yordamga muhtoj, qo'llarini uzatgancha qolib ketyaptilar. Mana shu hadis sizni uyg'otsin azizlar, shu niyatda aytdim. Sizni qalbingiz yetib borsin. Men juda ham sizlardan istagan bo'lardim mana shu ulug' mag'firat va rahmat oylarida topganlaringizni Ramazondan keyin yo'qotib qo'ymang. Biz o'sha barokatni sog'inib aytamizki, Ramazondan Ramazongacha umrim. Vaqf xayriya jamoat fondi Qashqadaryo va Buxoroga yo'l olmoqda. Sahiylar, ko'ngillilar, sahovat peshalar, xizmat qilaman deya mard bo'lib yoningizda turib beraman deganlar yonimizga keling.